Hurmatli talabalar, navbatdagi dersimizi başlayalım. Bugünkü dersimiz yo'lovchi tashishda tariflar ve yig'imlar. Bugünkü demek dersimizde bize yo'lovchi tashishda tariflar, soliqlar qanaqa tarif turları var. Masofa tariflari qanaqa hisoblanadi. Sug'urta tarifleri, transport yurish chegirmalari ve obuna chiptalari kabi bir qancha tushunchalar bilan tanishib o'tamiz. Taşıyıcı tamamen kuyudaki yolcu tarifleri kullanılır deyip bana bize de demek kursatı bu tür yaptı. Üç şaharlar ara katnış bu gen payette masafasına karar. Kanaka turdaydı. Demek şaharlar ara katnış tarifleri de zunami ve abonement kabe tarifleri bulunadı. Bu tarif turları bilen yana hazır sekin tanışı bu damız. Demek çiptelerinin tulu kıymatı poyezdlarni tashkil qilish, xizmat ko'rsatish jarayonida xarajatlar hisoblab olingandi. O'zbekiston Respublikasi viloyatlari va Toshkent shahar moliya boshqarmalari tomonidan ko'rib chiqiladi va tasdiqlanadi. Biz mana ko'ryapmiz, hamma narsa demak o'sha tegishli organlar tomonidan nazorat ostida amalga oshirilyapti. Yo'lovchilar o'zlarining yuklari, bagajlari bilan bog'liq qo'shimcha yig'imlar ham shartnomada demak to'lanyapti va u o'sha qancha vaqtgacha bo'lganda amalga oshirilishi mana bizda ekranda video darsimizda ko'rsatib o'tilyapti. Bunda o'sha 15 kundan ko'p bo'lmagan qanaqadir texnik sabablarga bog'liq bo'lgan vaqtinchalik vaqt to'xtalishlar bo'lgan paytda yo'lovchidan qo'shimcha haq to'lamasligi ko'rsatib o'tilyapti. Bu ham demak bizga ko'rishimiz mumkin shu yo'lovchilarga qo'shimcha yana transport xizmatida deb aytishimiz mumkin. Yo'lovchilarga qulaylik yaratib beradi ancha bu. Umumiy tarif qurish sxemasi bu qanaqa tarzda amalga oshiriladi? Demak, chiptaning to'liq qiymatini aniqlash uchun tarif stavkalari qo'llanganda haqiqiy tarif masofasi poyezd yurish qiymati jadvalda tutilgan tarif zonalari bo'yicha yaxlitlanib olinadi. Bu demak tushunarli bo'lyapti. Demak poyezd toifasiga ko'ra yuqori tezlikda bo'ladimi, qulayligi qanaqa, tezkor, yo'lovchi, firma qatnash masofasiga bog'liq ravishda bir qancha parametrlar inobatga olinadi va shu parametrlar ko'rib chiqib hisoblab o'sha belgilangan tarif stavkalari bo'yicha haqiqiy tarif turlaridagi narxlar ishlab chiqiladi. Transportda yurishda chegirmalar. Demak, biz bilib olishimiz kerak ekanki, kimlargadir o'sha transportda yurish davomida qo'shimcha chegirmalar berilishi mumkin. Qachon to'liq chegirma beriladi? Ya'ni imtiyozli yurish hech qanaqa pul to'lamasdan kimlarga beriladi? Bu demak, temir yo'llarida yilga bir marta mana ekranimizda ko'rsatilyaptiki, nogironlar bo'lishi mumkin. O'sha shon shuhrat ordeni 3-3 darajasi bilan taqdirlanganlar, o'sha qahramonlar yoki bo'lmasa o'sha Chernobyl AES avariyasini bartaraf etishda qatnashgan demak kishilar tariqasida ko'rsatib o'tilyapti. Demak o'sha yuqorida ko'rsatilgan bir nechta turlarda ular yiliga bir marta bepul temir yo'ldan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Bu yerda esa mana ko'rsatilyapti, bizada qaysi vagon turiga qancha ulushni tashkil qilishi ko'rsatib o'tilgan. Mana ko'rishimiz mumkin. Demak, eng katta qismi bizda o'sha o'rta darajadagi toifadagi plaskart vagonlarga eng katta ehtiyoj borligini, demak, yo'lovchilar tomonidan ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Temir yo'llarda chiptaning to'liq qiymatidan 50% yilda bir marta yurish huquqi talonlarga almashtirish va guvohnoma taqdim etish bo'yicha quyidagilarga beradi. Demak, yuqorida biz yilga bir marta to'liq imtiyozga ega bo'lgan shaxslar bilan tanishgan edik. Endi biz o'sha yilga bir marta 50% chegirmaga ega bo'lganlarni ko'rishimiz mumkin. Bu ham mana ko'rib o'tish lozim mumkin. Ekranda demak hammasi ko'rsatib o'tilgan. Bunda ham o'sha ko'pincha urush qatnashchilari, nogironlar va ularga biriktirilgan kuzatib kelayotgan shaxslar, masalan birinchi guruh nogironlar bo'ladigan bo'lsa bitta kuzatuvchiga o'sha kuzatuvchilik belgisi rasmiylashtiriladi va unga 50% miqdorida chegirma qilib beriladi. Bunda kuzatuvchi shaxsga talon o'rniga bepul chiptalarni rasmiylashtirish amalga oshirilmaydi. Bunda faqat o'sha bepul chipta emas, talonlar orqali 50% chegirma yordamida yurish mumkin bo'ladi.
imtiyozli chipta olish uchun chipta kassasida kimlarda o'sha huquqlarda ustunliklar mavjud, buni ko'radigan bo'lsak, urush nogironi guvohnomasi, urush qatnashchisi guvohnomasi yoki imtiyozga huquqi to'g'risidagi guvohnoma kabi ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari mana bizaga temir yo'lchilarga oid bo'lgan faxriy temir yo'lchi nishoni bilan taqdirlanganlar bo'ladi. Bu unvon bilan taqdirlangan xodimlar demak MDH davlatlari bo'yicha bepul yurish huquqiga ega bo'lishadi. Bunda demak o'sha xizmat guvohnomasi yoki temir yo'l chiptasi taqdim qilinishi zarur hisoblanadi. Bu faxriy temir yo'lchi unvonini ham demak ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Nafaqat o'zimizni mamlakat hududida, balki o'sha MDH davlatlari hududida bepul 1 yil ichida demak borishga va kelishga bepul chiptalarni olish huquqiga ega bo'ladi. Endi yana biz bu yerda hozir bitta yagona shaxslarga nisbatan chegirmalarni ko'rib o'tdik. Bundan tashqari o'sha bir nechta sayohat yoki ish bilan bir nechta odamlar guruhidan tashkil topgan taqdirda ham unda ham chiptalarga ma'lum bir qiymatda chegirmalar bo'ladi. Masalan, mana ko'rinyapti. 10 va undan ortiq odamdan tashkil topgan bo'lsa, unda chegirmalar qanaqa taqdim qilinishini ko'rib o'tamiz. Xo'p, bunda masofaga va odamlar soniga qaraladi. Agar masofa 200 kilometrgacha bo'lsa, guruhdagi qatnashchilar soni 10 nafardan 24 nafargacha bo'lsa, umumiy to'liq qiymatining 10% demak chiptadan chegirma qilinyapti. Xo'p. Agar guruhdagi qatnashchilar soni 25 nafar va undan yuqori bo'ladigan bo'lsa, chiptaning to'liq qiymatidan 15% chegirma qilib berilyapti. Masofa ortadigan bo'lsa, ya'ni uzoq masofaga qatnab 2000 kilometrdan uzoq masofaga qatnayotganimizda 10 nafardan 24 nafargacha bo'lganda umumiy chiptani qiymatining 20%gacha, guruhdagilar soni 25 nafardan ortiq bo'lganda esa umumiy o'sha chipta qiymatining 30%gacha chegirma qilishi mumkin bo'ladi. Demak, ko'rinyapti, o'sha odam soni va masofani ortib borishi bilan chiptalarga bo'lgan chegirmalar yanada oshib, o'sha guruh bo'lib qatnaganlarga qo'shimcha imkoniyatlarni ham berishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, ekskursiya guruhlarida demak naqd pul va to'lov topshiriq nomalari bo'yicha to'lashga ruxsat beriladi deyapti. Endi bular bilan ancha biz oldingi darslarda ham gaplashgandik. O'sha qo'shimcha kvitansiyalar va imtiyozli chiptalarda bularda ham o'sha guruh bilan qatnashgandagilar bilan bir xilda imtiyozlari bo'ladi. Xo'p, imtiyozli chiptalar bilan yurayotgan shaxslarda agar o'sha nazorat qiluvchi shaxslar hujjatlarini talab qiladigan bo'lsa, albatta hujjatlarni taqdim qilishi ko'rsatishi o'sha rostdan ham o'sha imtiyozli chiptaga egalik qilish huquqi unda bormi yo'qmi bilish kerak. Agar mana shunaqa holatlarda tekshiruv natijasida qanaqadir qonun buzishlar duch kelinadigan bo'lsa, bunda yo'lovchi chiptasiz yo'lovchi hisoblanadi va belgilangan miqdorda jarimaga tortiladi. Ulardan o'sha jarima bilan birgalikda bosib o'tilgan masofa bo'yicha belgilangan stansiyagacha bo'lgan yo'l haqi hisoblanadi va tarif bo'yicha undan undirib olinadi. Imtiyozli tarif bo'yicha chiptalar noto'g'ri berilgan har bir holat to'g'risida nazorat qiluvchi shaxslar dalolatnoma tuzishlari va uni choralar ko'rish uchun tashuvchi rahbariyatlarga jo'natishlari kerak bo'ladi. Demak, ko'ryapmizki, har bitta narsa o'sha nazorat xodimlari tomonidan qanaqadir noaniqliklar bo'lmasligi uchun shartnomada hammasi belgilab qo'yilgan bo'ladi. Sug'urta tarifi. Sug'urta tarifi bu yo'l davomida o'sha temir yo'ldan foydalanish jarayonida vokzalda qanaqadir bir baxtsiz hodisalar bo'lganda qonunchilikda sug'urta, majburiy sug'urta ko'zda tutilgan hisoblanadi. Bunda mana ekranda ko'rishimiz mumkin qanaqa dalolatnoma tuzish tartibi va sug'urta tariflari qanaqa bo'lishi ko'rsatib o'tilgan. Demak, bunda ham o'sha yuqorida ko'rsatilgandek dalolatnoma tuziladi va qanaqadir baxtsiz hodisa bo'lgan taqdirda sug'urta qiymati yo'lovchi yoki uning qarindoshlariga taqdim qilinishi kerak bo'ladi. Bu sug'urta turi demak majburiy hisoblanadi va bu o'sha belgilangan tartibda hammadan qiymat bo'yicha hisoblab chiptada qo'shib olib qolinadi. Obuna chiptalar. Obuna chiptalarda bizada ko'proq shahar atrofi poyezdlarda
kullanıladı. Obuna çiftçilerine biz abonemen çiftçileri deyip yürütemiz kubrak. Abonemen çiftçileri de bir neşte turu mavcud. Bunda hem demek uşa poyezini turu ge, kanaka yolaşı poyezli ge. İ masofası ge garaba, vakti ge garab abonemen çiftçileri bir kançı turlar bulan birbirden farklanadı. Abonemen çiftçileri amal kılıç müddetinden 30 gün kub bu megen muhlatta amal gösterildi yaptı. Demek satış uları olduğundan satıp oluş hakkında gelip git yaptı bir yolda. Şehirler ara katnaştı. Poyezde yürüyüş umumi masrafası 120 kilometreden aşmayan uçak uzel punktları buladıgan bu ise çipte narkı tarif yığındısı bu işe belirlen yaptı ve abonement çipteleri birle yaptı ve bundan faydalanışı mümkün bol yaptı yolcu tamamından. İmtiyazlı abonement çiftelerde numara bol yaptı. Demek yolcunun familiyası bol işe gereği yavalı. Güneş tuhtaş punkti, manzili, uzaylı nomları eğer mavcut olsa çiftenin kıymeti kursatılayan bol işe gerek. Bu demek değerli şu oddiy çipte turidagi ko'rsatiladigan ma'lumotlar bilan bir xil. Abonement çiftesi oylik çipte uchun 50 marta poyezda yürüyüşü, mavsumiy çiftede 200 marta, yarım yillikte 300 marta ve yıllık abonement çiftesi 600 marta geçe yürüyüş kıymeti hesaplanadı. Bu kıymetlerde neçe marta yürüyüş ko'rsatilganda o'sha umumiy tarif stansiyalari, kilometre, yo'lni uzunligi, vagon turlari ko'rsatilib, hammasi zonaviy tarif bo'yicha hisob-kitob qilinadi va abonement chiptalarida hisob-kitob qilinib, qanaqadir qulayliklar, chegirmalar bilan bu chiptalar taqdim qilinishi mumkin bo'ladi. Bugungi demak, sizlar bilan tanishib o'tadigan narsa darsimizda shulardan iborat edi. Demak, biz bugun o'sha qanaqa chiptalar bor, abonement chiptalari yoki bo'lmasa qanaqadir holatlar bo'ladigan bo'lsa tushunmovchiliklar qanaqa bartaraf etilishi haqida o'rganib oldik. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.